Assalamu alaikum hurmatlı jemaat. Mana ushbu iki bosh afgan qo'ylar urg'ochi qo'zlar bilan sotiladi. Batken shahrida jiper uyushtiriladi. Ular iki boshqa qo'zlar bilan 120 ming so'm olib ketadi. Kemi bo'ladi hozirroq. Nomerlarni qaltiramiz, chalib so'lashasizlar. Qo'ylarning yoshlari biri 6 tish, og'i narxi qizili 8 tish bo'lgan. 2-3 ta tug'an qo'ylar ekan to'g'ri. Andiqdan kimga yaqin bo'lsa, chalib aylanishingizlar. Kızıl koy 8 diş. Kozlar ekotun urgacı. Cem kaşık değil kozlara. Tazla privazno yok afgan koylu. Den soğuk taracaksın. Kaç dur la, ketiversin. Ketiversin.